marmarakka pishang nega kerak tish milki yeringlab hishgan payti siz og'zingizni marmarak damlamasi bilan chayasiz marmarak sirtdan qaraganda oddiy o'simlikday tuyuladi uni dilkusho o'tlar orasidan ajratib olish ham qiyin emas binafsha gullar bilan qoplangan tik poyasi pastak o'tlar orasidan xuddi soqchilar minorasiday baland ajralib turadi marmarak guli shaklan ilonning ochilgan og'ziga o'xshaydi yuqori labining tagidan hatto tili chiqib turganday ikkita cho'ziq gul changchisi ana shunday qiyofa kasb etadi gul ichidagi jimitday voronkasi tubida shirin nektari tomchisi yaltirab turadi mana shu nektari bilan marmarak o'ziga tukli arini chorlaydi tukli ari zo'r shirin tomoq aynan u marmarakni changlatadi tukli ari nektar uchun gul ichiga kirishi bilan yuqori gul gultoji tagidan uzun oyoqli ikkita changchi otilib chiqadi va tukli ari yelkasiga tegib gulchangi bilan burkab tashlaydi so'ng tukli ari boshqa marmarakka uchib o'tadi ichkariga kiradi va yelkasidagi gulchang to'g'ri urug'chining og'ziga tushadi gulga aynan shu narsa kerak tukli ari o'zining xushtam nonushtasini shu taxlit uzadi biroq qaysi bir o'simlikda changchini gulchang bilan tortib chiqaradigan mexanizm bor ayon bo'lishicha ular o'ziga xos pishang bilan harakatga kelar ekan marmarak guli urug'chisining o'zagidan ikkita uzun va qisqa yelka chiqib turarkan uzun obkashday egik yelkasi uchida gulchang qopchig'i osilib turarkan qisqa yelkasi esa botiq bo'lib u gul ichiga kirish yo'lini berkitarkan tukli ari tumshug'ini nektarga cho'sadi va muqarrar qisqa yelkani turtib yuboradi qisqa yelka shu zahoti uzun yelkani harakatga keltiradi uzun yelka o'z navbatida tukli ari yelkasiga o'z changdoni bilan uradi pishang ana shu tahlid harakatlanadi